Jahon chempionatining favoritlari hisoblangan Belgiya hamda Germaniya turnirni guruh bosqichida yakunlab o'z uylariga ravona bo'lishdi. Umuman dramatizmga boy bo'lgan kechagi uchrashuvlarni bugun tahlil qilamiz. Aynan kecha tunda I guruhida Yaponiya hamda Ispaniya va Kosta-Rika Germaniya o'rtasidagi o'yinlar parallel tarzda o'z yakuniga yetdi. Aynan mana shu o'yinda ishlagan Xayrlikka Hamidovga birinchi navbatda murojaat qilaman. Xayrlikka, kecha Yaponiya hamda Ispaniya o'rtasidagi uchrashuvni bevosita sharhlab bordingiz. Umuman Ispaniyaning mag'lubiyati bir tasodifmi yoki o'zi nima bo'ldi ushbu uchrashuvni bir boshdan oxirigacha gapirib bering. Atayin tashab ketdi. Endi o'sha undan salovdan o'tgan studiyada shu haqda gaplashgandik o'zi. Ispaniya shunaqa qilishi mumkinmi degan ma'noda. Endi Ispaniya 100% shunaqa qildi deb bo'lmaydi, chunki voqealar rivoji bilan ketdi. Germaniya ham u tomonda urdi, Ispaniya ham darhol gol urib turnir jadvalida Ispaniya hamda Germaniya keyingi bosqichga chiqadigan bo'lib turdi. Keyin sal shubhali narsa, shu borada gumonim bor deydi. Shu gumon 83% ga 17% bo'lib ketdi. Germaniya terma jamoasi 81% ga 19% bo'lgandi. Germaniya bilan Yaponiya o'ynadi birinchi bo'lib. Mana shu eng kulminatsion nuqtalar mana shu Yaponiya bilan kechgan 2 grandning birinchi bo'limlari. Birinchisida Germaniya terma jamoasining o'z aybi, Musiala bo'ladimi, Gundogan bo'ladimi, boshqalarni vaziyatdan foydalanmaganligi. Chunki Kosta-Rika bir kun oldin 7-0 hisobida yutqizilgandan keyin mana shu o'yinda 7-0 ga yaqinroq olib borsa bo'lardi. 3-0 qilib chiqib ketdimi Kosta-Rika bilan? Bo'ldi. 3-0 dan keyin Yaponiya ham boshqasi ham o'rnidan tura olmasdi. Lekin 1-0 qaltis hisob hisoblanadi. Va buni ustiga murabbiy Yaponiya terma jamoasi murabbiyi darhol reaksiya beryapti ikkinchi bo'limda. Bilmam, ichkarida kiyim almashtirish xonasida va to'g'risi Renarni haligi to'lqinlantiruvchi gaplardan ko'ra ularni xonasida nima bo'lganligi bilan qiziqmanda. Nima bo'ldi o'zi? Bu millat shunaqa-ku. Ular kecha qayerdadir eshitdim. O'lim degan so'z eng ko'p yapon she'riyatida ishlatilar ekanda. Bu o'zi o'laman deb chiqadigan bo'lsa, juda ham qiyin bo'ladi. Qarshilik ko'rsatish juda ham mahol bo'lib qoladi. Bilmadim, Ispaniya terma jamoasi futbolchilarida shu narsani sezdim. Ikkinchi bo'limda o'ynayapti, bu atayin qilinmayapti. Vaziyat taqozosi bilan bo'lyapti. Hamma atayin deb o'ylayotgan ham bo'lishi mumkin, lekin 3-ta pasdan keyin shuna ularni hududiga o'tishi bilan bemalol olib qo'yishi, bu Yaponiya terma jamoasi futbolchilarining mentaliteti. U yerda taktika emas, boshqa narsa emas. Birdan futbolchilar o'zgarib qo'yadi. Doan bilan kim tushdi? Tanaydan. Ya, u o'ynadi boshdan. Yana bir futbolchini tashladi. Doan o'zi gol urishga tushadi. Gol urdi. Darhol gol urdi. Pressing bilan gol urishdi. Pressingda ham odamda nima kerak? Vajohat kerak-da. O'sha ko'zlarda qo'rqinchli tarzda kelishi boshlasa, Ispaniya xato qilishni boshladi. U Balde xato qildi. Keyin bu yerda Rodri to'pni qayerqadir chiqarishni bila olmay ham qoldi. Busquets yo'qolib qoldi o'rtada. Xullas, men Ispaniya terma jamoasidagi bitta ruhiy muammoni ko'rdimki, u katta o'yinlarda muammoga duch kelganda Manchester City'ni holatiga tushib qolar ekan. City shunaqa bilsanglar, 0-2 hisobda yutqizib turgan bo'lsa uyg'ona olmaydi. Oxirgi payt comebacklar qildi, o'rgandi. O'rganishi uchun Realga egzaminga borib keldi-da, bir imtihondan o'tib keldi. Ammo Man City'da ancha yillardan beri shu narsa bor, Ispaniyada ham shu davom etyapti. Bu nimadan bilmadim. Bu birinchi bo'limdagi futbolchilarning kayfiyati, o'ynab yurishi, Pedrilarni, Gavilarni pas bilan to'p Ispaniyada-da. Ispaniyadan to'pni olib qo'yish zahoti yo'q. Butunlay boshqa Ispaniya ko'ryapmiz. Nima qilishni bilmayotgan. Men berdi deb o'ylamayman, lekin oxirgi daqiqalarda shu bo'ladi. 80-ninchi daqiqadan keyin narigi tomonda Germaniya terma jamoasi 4-chi golni urgandan keyin, 3-ni urgandan keyin men birinchidan Dilshod sharhlayotgan u yoqda edim. Dilshod ham men sharhlayotgan o'yinni bilmagan. Men ham u o'yinni haqida o'zimcha tasavvurda gapirib o'tirdim-da. Menimcha Dilshod ham ko'proq shu o'yinni gapirgan. Hozir shunaqa o'yin bo'ldiki, parallel o'yinni ko'proq gapirishimga to'g'ri. Parallel dunyo shunga tushadi ko'proq. Keyin oxiri Ispaniyada rozilik va Yaponiya ham rozilikka o'zini anaqasi bilan, mentaliteti bilan, kayfiyati bilan, zo'rligi bilan olib keladi. Mana shu hamma narsa aralashib ketdi. Ammo eng asosiy gumon birinchi bo'limdagi to'p nazorat 87 ga chiqdi, 83 ga chiqqan holatda
shuncha ko'p vaziyatdan foydalanmagani qiziq tuyuldi. Ya'ni 1-0 yoki bular ham aldandi, bilmadim. Hozir chiqib bersa bo'l, 2-chi bo'limda Yaponiya 2-chi marotaba kecha Orif aytuvdi, ochmasa 2-chi marotaba o'zgarishiga ishonish qiyin. Hasan aytdi, bilmadim. Endi kecha baribir ham mana shu o'yinga preview qildik-ku, Bavran suhbat qurdik. Yaponiyaning imkoniyatlarini baribir ham yuqori baholamagan edik. Ya'ni o'sha xuddi Saudiya Arabistoni ssenariysi singari misol uchun imkoniyati qayerda agarki Germaniya ham Ispaniya ham birinchi bo'limda vaziyatlardan foydalandi. Ya'ni futbol katta ustunlik bilan o'tgan bo'limlarda agar Yaponiya terma jamoasi birinchi bo'limni boy berayotgan bo'lsa, bu hali juda zo'rligidan emas, o'zi to'g'ri yondashildi mavzuga. Haqiqiy murabbiylar birinchi bo'limni yutib oladi o'zi, lekin ikkinchi bo'lim 0-1 bilan borganligi uchun bu. Keyin bu har xil signallarni beradi-da. Masalan, bir taym 45 daqiqa katta ustunlikka ega bo'lgan. Men ham o'sha birinchi uchrashuvlarga qatnamoqchiman. Katta ustunlikka ega bo'lgan jamoa hisobga buni ko'chira olmasa, o'yinda go'yoki ha yana 45 daqiqamiz bor, shunday o'tkazsak, baribir gol uramiz degan signaldan xotirjamroq bo'lib o'yindi. Lekin haligi 15 daqiqa tanaffus bunday hujumlarni o'tkazib yuborgan jamoa uchun o'ylashga imkon beradi va ularga boshqacha ta'sir qiladi. Ya'ni o'rtadagi 15 daqiqa hamma narsani o'zgartirib yuboradi va albatta bu yerda men yaponlarning o'sha mehnatini, ularning bu yerdagi xizmatini juda past baholamagan bo'lardim. Ha, Ispaniya qayerdadir 80-inchi daqiqalardan keyin rozi bo'lib o'ynagan bo'lishi mumkin, lekin chindan 80-inchi daqiqagacha olib borish kerak edi. Yaponiya tarkibni o'zgartirdi. Mana bu vaziyat ham bari. Mana shu vaziyatga munosabatingiz qanday? O'yinni tusha chizib ko'rsatdi. Sharhda ham o'tmadi deb o'yladim. Chunki to'p haddan tashqari ketib qoladi-da o'zi o'tganda bo'lib. Bu yerda muhimi mana shu 9-inchi raqamli futbolchini oxirigacha borganda. Mana shu o'zi izoh mana shu Yaponiya terma jamoasi detallar hal qildi o'zi. Yaponiya terma jamoasini qaysi epizod tushuntirib beradi desa, shu epizod tushuntirib beradi. Hamma joyda aylanayotganligi ham, Tokioda hamma joyda shu to'p bilan chiziq tasvirlanayotganining sababi shuda. Xarakter ko'rsatdi, boshqa qildi. Xaraktergacha Ispaniya hamda Germaniya terma jamoasi futbolchilari o'zlari aybdor. Ya'ni grant sifatida ular to'g'ri munosabatda bo'lishmadi va bu hammaga menimcha signal, bu Saudiya Arabistoni ham ko'rsatgan edi, 1-0 bilan chiqib ketib bo'lmasligini. 2-chi bo'limda 2-ta gol urdi. Bu ko'p bo'ldi bunaqa voqealar. Va eng katta haligi jazosi mana shu Yaponiya tomonidan taqdim etildi. Germaniyaning 2-chi marotaba Osiyo jamoasidan chiqib ketayotganligi vaziyatlar bo'yicha Dilshod aytsa kerak, hozir 10-ta gol urish kerak ekan umumiy shu 3-chi tur bo'yicha. 2-chi o'rinda Fransiya 7-2 bo'lib turibdi. Keyin Argentina, Angliya shularku 5-6. Angliya 9-ta gol urgan. Demakki, Angliya vaziyatlardan maksimum ko'proq ham foydalangan demoqchimanda. Shuncha golda urmagandan keyin Germaniya terma jamoasi oxirgi o'yinga taqab qo'ygancha o'zi aybdor demoqchi. Boshdan harakatini qo'llab, mana shu oxirgi o'yinning o'zida ham shunaqa voqealik yuz berdi. Ya'ni birinchi taymning o'zida Costa Rica masalasini hal qilib qo'ysa bo'lardi. Hali bosh og'riq qilib 2-1larigacha olib borish shart emasdi. Shu Musialani esladik. Markaziy hujumchi yo'qligini, masalan, Enrikeda baribir Marata bordi. Marata men haligi Germaniyani Fulkruk degan futbolchisi bilan hali yonma-yon qo'ya olmasdim. Kecha o'yinda ham vaziyatlardan o'sha keyinchalik foydalana olmadi ikkinchi taymda. Qandaydir B plani bo'yicha Germaniya sal Ispaniyadan pastroq dedi. Lekin aslida Germaniya yaxshi. Keyin hozir Germaniyaning o'yiniga o'tishdan avval, ya'ni Yaponiya haqida ham gaplashaylik. Mana deyarlik o'lim guruhidan Yaponiya birinchi o'rin bilan chiqyapti. O'ldirib chiqdi. Ha, kamdan-kam uchraydigan holat, ya'ni o'sha Osiyo jamoalari birinchi o'rin bilan chiqishlarini kam uchratamiz jahon chempionatlarida. Yaponiya terma jamoasining umuman potensiali qanaqa Dilshod? Hozir aynan yaponlarni biz o'sha Yevropa darajasidagi terma jamoa deb ayta olamizmi? Yevropa darajasida terma jamoa deyishga bizda menimcha 100% asos bor. Chunki Yevropa deganda biz mayli Fransiya, Germaniya, Ispaniyani chetga oladigan bo'lsak, misol uchun bularga qarshi o'yinda baribir istaysizmi yoki yo'qmi, Yevropaning o'sha katta jamoalarini favorit deb aytasiz. Mayli kecha Ispaniyani yutdi, Germaniyani yutdi, ammo 10 ta uchrashuvda misol uchun 8-tasida nemislar yutadigan bo'lsa yoki ispanlar yutsa, bitta ikkitasida yaponlarga o'xshashi mumkin. Biroq Yevropa darajasida deb aytishga asos borki, chunki Yevropani aytaylik Avstriya, Shotlandiya, Ukraina kabi jamoalar bilan o'ynasa, menimcha hech kim dadillik bilan ayta olmasa kerak, o'shalar yutadi deb. Yaponlar misol uchun 10 tada 5 tasini yutishi mumkin. Nima bunaqa holatlar? Demak, Xorvatiyani yutishi mumkin. Oldinda. Balki preview ham qilib ketaylik. Mana Xorvatiyaga qarshi o'ynaydi Yaponiya. Yevropa darajasida deyishga menda asos bor. Va o'sha Yevropa darajasida o'rtamiyona jamoalar ora-chorada misol uchun mana Daniya,
Yevropa Milletler Ligasida Sendeniyada Fransiyani yutib ketgandi. Bunaqa holat bir-bir uchrab qolishi mumkin. Demak, ajab emas, misol uchun Yaponiya Xorvatiyani ham urib musobaqadan chiqarib yuborsa. Va avvalgi safargi ko'rsatuvlarda aytgandim, kim eslaydi, kim yo'q. Yaponiyada dastur bor. 2030-yilga borib biz jahon chempioni bo'lamiz degan dasturi bor va mana shu yo'lda ketyapti. Endi juda katta jamoaga aylandi degan fikrga hali qo'shilmayman. Lekin boyiga xayrli ham aytgan narsa men uchun ham qiziq. RV Renar jahl bilan o'sha yoki bir futbolchilarning ichidan bir qo'zg'atadigan gap-so'zlarni topib o'rnidan turg'izadigan bir munosabatni bildirishi boshqa narsa. Menimcha millat ham u. Ha, Hajime Moriyasu jimgina o'tirib, o'zi xarakteridan bilinib turadi, sekingina gapirib, nimadir qila olishi, bu yerda nima bo'lgan degan narsa qiziq. Va hech qanaqasi inkor etib bo'lmaydi. Bilganini qilsin, Germaniya ham, Ispaniya ham qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi? Yaponlar o'zining ishini bajarishdi. Lekin mana chiqishdi shu bilan. Hajime Moriyasuga, umuman Yaponiya futbol assotsiatsiyasi mana shu terma jamoani ancha oldin topshirdi. Ya'ni yoshlarini berdi dastavval, keyin olimpiya jamoasi bilan ishladi parallel tarzda va terma jamoani ham boshqardi va haqiqatan ham mana shu Yaponiya futbolida dastur anchagina yaxshi ishlayotganligi o'z mevasini beryapti va mana shu jahon chempionatida Osiyo terma jamoalari qanday natija ko'rsatayotganligini ko'ryapmiz. Osiyo futboli haqida gapirishni boshlashdi Abdulla. Osiyo futboli mana shu jahon chempionatida o'sdi degan fikrlarni biz ko'p eshityapmiz. Osiyoda endi juda ham ko'p terma jamoalar bor. Osiyo futbol umuman o'stimi yoki aynan mana shu terma jamoalarning natijasiga qarab mana shunday fikrlar bildirilyaptimi? Yo'q, Osiyo futboli o'sganligi rost deb o'ylayman. Sababi taqqoslab solishtirib ko'radigan bo'lsak, hozir masalan CONCACAF mintaqasi vakillari jahon chempionatida to'g'ri Meksika omadsizlikka uchradi, faqat AQSh nimchorakka chiqdi. Boshqa jamoalar mana kecha ko'rdik, Costa Rica uyga qaytdi. Afrikada ham masalan bir tekislik ko'rmayapmizda. Senegal keyin raundga o'tgani bilan, Marokash o'tgani bilan qolgan jamoalarni tarkibida o'sha Yevropa kuchli beshlik chempionatlarida to'p suradigan futbolchilar bo'lsa-da, yaxshi sakramadi ular. O'z imkoniyatlari darajasida menimcha past qatnashdi. Osiyoda esa mana Yaponlarni endi hozir aytib o'tildi, rostdan ham tizimli tarzda tayyorgarlik ko'rilyapti. Bu Janubiy Koreyada ham shunga o'xshash holat va ular ham bugun masalan ijobiy hal etishi mumkin. Avstraliya baribir osiyolashishi qiyinroq, futbol butunlay boshqacha, inglizlarga xos o'ynaydi, lekin ular ham keyingi raundga o'tdi. Statistika ko'rsatyapti, raqamlar Osiyoga atalyapti bu jahon chempionati ham, lekin Yaponiya bu faqat birinchisi emasdi. Oldingi jahon chempionatida ham, so'nggi 3ta jahon chempionatida ancha munosib ishtirok etdi va bu terma jamoa o'zi faqat guruhda endi Germaniya bilan Ispaniya bo'lganligi uchun ko'pchilikda baribir musobaqadan oldin king roundga Yaponiya o'tadi desa bir ishonish qiyin edi-da bu narsaga. Lekin jamoa menimcha hozir ko'p gapirilyapti, o'sha Germaniyani qolib ketishi bu kechagi o'yinlardagi ssenariydan ham ko'ra birinchi turga bog'liq edi. Boy Xarulaka boshida eslab o'tdi, lekin o'rtani ushlab baribir o'yinni Ispaniya berib yubormadi degan fikrni ilgari suryapti. Menda esa boshqacharoq, ya'ni Ispaniya ssenariysi bo'yicha ketdi bu. Enrike menimcha Braziliyaga chorak finalda tushib qolmaslik uchun yaxshi bir reja tuzib chiqdi. U bilardi, bu reja bitta taymda 1 soatda yoki 80 daqiqada butunlay o'zgarib ketishi mumkin edi boshqa tomonga. Sababi bu yerda Germaniyani Costa Ricaga qarshi o'yini qanaqa kechadi? Chunki Yaponiyani yutib qo'ygan Costa Rica nemislardan ochko oladigan bo'lsa, Ispaniya guruhdan qolib ketishi mumkin edi. Shuning uchun ular boshida qarang, hammasi shunga bordida, birinchi golni urib oldi, keyin urib olgandan keyin ikkinchidan boshida narga o'yindagi hisobdan kelib chiqib, bir 15 daqiqa Yaponiyaga o'yin bergandik bo'ldi. Yaponiya ikkita golni urib olgandan keyin jamoa narga o'yinga qarab oxirigacha bir o'yinni bu yog'iga menimcha to'p nazorati, statistika, Ispaniyaning mutlaq ustunligi gol urgisi kelmagandik tuyuldi. To'g'risi menda shunaqa taassurot bo'ldi bu o'yinda, ular agar xohlaganda gol urardi. Shuning uchun o'ylayman, Braziliyadan qochib Ispaniya mana shunday yo'l tutdi va baribir Yaponiya bu yerda Germaniyani mag'lub etdi-ku, shuning uchun loyiq. O'sha masalan Germaniya chiqmasdan Yaponiya chiqayotganligi, aynan o'sha Germaniyani Yaponiya ikkalasi ham yutishga o'ynagan o'yinda mag'lub eta olgan. Lekin mana Germaniyani har bir jahon chempionatida favoritlar ro'yxatiga kiritamiz. Kuchli uchlikda, misol uchun, qatorasiga ikkinchi jahon chempionatida guruhda qolib ketyapti. Germaniya futboliga nima bo'ldi? Qandaydir bir yana pasayish kuzatildimi yoki shunchaki bir qandaydir tasodifiy natijalar tufayli, ya'ni o'sha omadsiz start tufayli mana shunday holatlar kuzatilyapti?
yaptım. 2 yıldan sonra aynen Euro Germaniyada bo'lib o'tadi. O'sha turnirda Germaniya terma jamoasini qanday shaklda ko'ramiz va ularning Yevropa chempionatida imkoniyatlari qanday? Menimcha hozir jiddiy tarzda hujumchi borasida o'ylab ko'rish kerak, chunki kecha ham ana shu hujumchi masalasi o'rtaga chiqib qoldi-da. Ochig'i birinchi taymda shunaqa fikrni aytib o'tdimki, Germaniya vaziyatni yuzaga keltirish borasida muammolarga duch kelyapti. Ammo taym tugagandan keyin statistikani qarasam, mutlaqo fikr noto'g'ri ekan. Chunki o'yin davomida shunaqa bo'ldiki, Germaniya juda katta bosim bilan boryapti. Rosa katta ustunligi bor. Faqat o'sha shu ustunlikka yarasha menda vaziyat yetarli darajada emas deb tuyuldi. Lekin statistikaga qaraydigan bo'lsak, birinchi taymning o'zida 8 ta zarba, 4-tasi aniq, 4-tasi noaniq zarba bo'lib chiqyapti. Demak, birinchi taymda Germaniya zarba borasida juda ham orqada qolmagan. Faqat ulardan foydalanish masalasi juda og'riqli bo'lib turibdi. Kecha yana asos tarkibni ko'rib chiqadigan bo'lsak, Müller markazda va bu ham shartli ravishda markazdagi hujumchi, chunki u istalgan paytda joyini bo'shatib beradi va boshqa istagan Sanemi, Gnabrimi o'sha nuqtaga o'tadi. Ammo hammamiz yaxshi bilamizki, ular sof hujumchi emas. Oxiri vaziyat chigallashni boshlagandan keyin bu yerda himoyachidan himoyachini olib tashladi, 3 ta himoyachi bilan o'ynashni boshladi-da, 4-tadan 3-taga ketdi. Havertz bilan birgalikda keyin Fülkrug tushdi. Fülkrug ham gol urib berdi. Lekin Fülkrug baribir biz o'sha Germaniya futbolini tarix davomida juda yuqori nuqtaga olib chiqqan hujumchilar bilan solishtirsak, ular darajasida emasdi. Bu yerda hozir Müller ham yo'q, Klinsmann ham yo'q, hatto Birhof darajasidagi, Kloze darajasidagi hujumchi yo'q umuman. Fülkrug hozir boridan kelib chiqqan holda olib kelingan hujumchi, boshqa holat yo'q bu yerda. Xayrli aka, aynan Germaniyaning muammosi faqatgina markaziy hujumchidan. Mana shu shaxtdan keyin uyga borgandan keyin bir murabbiy bilan gaplashib turaman, bolalar futbol murabbiyi bilan. So'radim men, siz murabbiysiz, bilasiz, nimaga shu gap ko'p gapiriladi? Hujumchi bo'lishi qaysi tomonlama juda muhim bu? Chunki antiqa fikrni bildiradi mutaxassisku, yaqinda Anvar Ofurov kelganda ham yaxshi tushuntirib berdi bir ikkita narsani. Jurnalist ko'zi bilan ko'rolmaymiz bu narsani. Zo'r gap gapirdi. Haqiqatan topdim-da. Hujumchi nima uchun jarimachasi ichiga kerak dedi. Misol kreativ o'yinchilar yuradi-ku. Havertz yuribdi, Müller yuribdi, mana shular yuradi-ku deydi. Ular butun maydonning markazidan boshlab turib, to'rt burchakni oldiga kelguncha bo'ladigan harakatlarni raqib futbolchilari skamer qilib yashashadi-da endi o'yin paytida va ulardan nima xavf bo'lishini taxminan futbolchi bir-biridan bilib boraveradi dedi. Lekin hujumchi faqat o'sha paytda bildiradi. Ya'ni jarimachasi ichiga kirganda dedi, hujumchidan kutiladigan narsani boshqasi bera olmaydi dedi. Hujumchilar shunaqa futbolchilar bo'ladiki, o'zi ko'rsangiz ham futbolchilar bilan yurganmiz-ku, sal boshqacharoq olam bo'ladi. Masalan, yarim himoyachilar intervyular ham yaxshi beradi, gaplashganda ham yaxshi gaplashadi. Himoyachilar bosiqroq o'zi safarlar chiqqanda, hujumchilar o'zini olam bilan yuradi. O'sha O'zbekiston terma jamoasi hali naushniklar taqilmagan paytlarda ham boshqa olam bilan yuradi, chunki intuitsiya bilan yashaydigan toifada va ulardan normal murabbiy ham chiqmasligining sababi ham shu deb o'ylayman. Ular markazdan ko'p ko'rmaydi. Aslida markaz ko'p, butun dunyoni boshqarayotgan futbol murabbiylar. Bitta ikkitasi chiqib qolishi mumkin. Lekin ular ham haligi Simone Inzaghi o'xshab turib, zaxirada ko'proq o'tirganimi? Mayli, bitta chiqadi. Mutlaq bitta qolib ketsamoqchi emasman. Aytdiki, hujumchi dedi, o'sha Fülkrugmi yoki boshqasimi, ichkarida yurgan paytda kutilmagan qaror bilan soniyani ichida himoyachilarga haligi boshqalardan kutadi-ku. Unda 3 ta odam turibdi, bu hujumchi. Men 3 ta odamdan bir xil narsa kutaman, bundan kutmagan joyda keladi dedim. Masalan, Cristiano Ronaldoning ham xavfli tomoni, u deydi, yarim himoyachi sifatida shakllangan bo'lsa ham, chiqib kelgan bo'lsa ham, u keyinchalik hujumchilik sifatini ham olgan dedi. Ya'ni uni hurmat qilinadigan tomoni shunda, u qo'rqinchliligi ham shunda. Hech qachon qanot futbolchisi baribir zo'r markaziy hujumchi bo'la olmaydi. Tarixda kamdan-kam buni, lekin Ronaldo bo'ldi dedi. Men Ronaldoni ham kashf qildim-da o'sha tomonlama. Bu tomonni ko'rmagan ekanman. Shuning uchun Germaniya futbolida endi qiziq jarayon bo'ladi. Bilsangiz, o'sha 2000-yil hozir shot aytib o'tganda Yaponiyada ham hamma joyda dasturlar qilish boshlangan. Yevropa chempionatini boy bergan, rasvo bo'lgan 98 Xorvatiyaga yutqizib qo'ygan, 2002dan mayli finalga chiqqan bo'lsa ham u yosh edi, qabul qilishgan va yengil yo'ldan borgan, oldin aytib o'tilgan. O'sha rejada anaqa bo'lgan. Nima edi? Futbolchilarning kreativiga
e'tibor qaratish va aqliy salohiyatini oshirish degan programma ko'proq o'rgatilgan va o'zlari aytishdi 14-yil men chempion bo'lgan bo'lishsa ham o'sha aqliy salohiyati mevasini olishdi, lekin ma'lum bo'lishdi birorta hujumchi chiqmay qoldi. Hamma topsiz o'ynashga berilib ketdi. Germaniya futboli o'z topsiz o'ynashib olib kirdi to'g'risi ham. Guardiola top bilan o'ynashib olib kirgan bo'lsa, topsiz pressingni Germaniyadan qabul qilib oldi butun dunyo. Ikkalasi qo'shilib ketib, bilmayman, hozir APL nimadir bo'lib ketdi. O'zi yangi ikkita termin chiqdi. Topsiz yurish uchun mana Havertzlarni nima qadrlashadi yoki Fernerni ming vaziyatlarni ko'kka sovurishini ham hali ko'z yumishdan sababi topsiz o'ynashi, topsiz o'ynashining sababida. Va futbol shunaqa bo'lib qoldiki, o'zi umuman jahon futbolida hujumchi kamayib ketib qoldi-da. Masalan, Lewandowski sof oldindagi har doim kutib yashaydigan futbolchilar bo'lmadi. Ular yo'qdi. Yo'q. Bu o'z davrmi? Endi Germaniyada men qiziqayotganim, bu aniq ko'rib chiqiladi. Bular hujumchi yaratish kerak degan maqsadda bir yana plan o'ylab topishadi. Endi bir 10 yillardan keyin faqat Germaniyada hujumchi yetishtirib chiqarilsa ajablanmayman. Fabrikasi. Mana yo'qdi, bitta Lewandowski keldi, butun Germaniya titrab tashladi. Bitta Holland keldi, butun Germaniya titrab tashladi. Nemislarning o'zidan yo'q. Bo'shku shu joy bo'sh, bemalol o'tgin desa, o'qigan tahsili boshqa narsani chiqardi-da unda. Keyin undan rozi ham bo'ladi. Werner ming vaziyatlar ko'kka sovursa ham qilayotgan ishi bor, orqada qilayotgan ishini uncha-muncha odam qila olmaydi deb turib murabbiylar yurituradi. A u vaziyatni qurbon qilishni bir fojia hisoblamaydi. Lekin Raullar davri Inzagilar davri bitta vaziyatni ko'kka sovuradigan bo'lsa, qurbon qildim deb ustida yig'laganda motam tutgan. Hozirgi hujumchilarda unaqa. Men shu sababni o'yladim. Shu ma'noda masalan, birinchi turda har ikkisi o'xshash o'yinlarni o'tkazdi, faqat natija boshqa bo'lib qoldi. Masalan, Kostarikaga qarshi uchrashuvda yirik hisobda g'alabaga erishgan bo'lsa ham, hatto Germaniya Yaponiya darvozasi oldida ko'proq vaziyat yaratgan bo'lishi mumkin edi, chunki o'sha kuni Ispaniya, aytsam 7 ta imkoniyatdan 7 ta gol urdi, 7 ta aniq zarbadan. Germaniyada esa imkoniyatlar ko'proq edi, gollar kam bo'ldi. Ya'ni masalan Germaniya bilan yuz bergan holat asli Ispaniya bilan ham yuz berishi mumkin demoqchiman. Ya'ni omad keldimi? Biz uni Germaniyaning bu Germaniyani avvalgi Yevropa chempionatidagi Ispaniyaga o'xshatsak bo'ladi. Qaysidir nuqtaga yetganda o'sha vaziyatlardan foydalana olmaslik, o'sha qaysidir nuqtasi ham yarim final bo'lgan. O'zi chempion bo'lishga loyiq jamoa deb turib, biz yarim finalda qolganini kam sanaganmiz. O'shanda omad kelmagan. Olmolar hali Oyarzabalni kecha esladilar. Oyarzabalar oldinda yurgan. Maratani o'yini uncha chiqmagan. Maratani hozir urib turibdi. Baribir sal Atletico lashdi bu futbolchi, Griezmann lashdimi? Bilmadim. Xullas vaziyat qadriga yetdi. Vaziyatni qadriga yeta boshladi va sal o'sdi ham mental, ya'ni yosh jihatdan o'sdi. Aytmoqchi bo'lganim, Ispaniyaning bu guruhdan chiqishi masalan, Ispaniyaning muammosi yo'q ekanligini ko'rsatmaydi. Kecha saq davomida ham fikrlarni eshitdim va qo'shildim shu fikrga. Qaytangi kechagi o'yindan keyin Yaponiya qarshi Ispaniya hali favoritlar qatorida 3 ta favorit orasida aytilayotgandek, sal shubha paydo bo'ldi hatto shu. Keling, mana hozir mana shu guruh haqida suhbat qurdik. I guruhidagi jadvali hozir bizga yana bir bora namoyish etishadi. Yaponlar birinchi o'rin bilan chiqishyapti, 6 ochko. Ispaniya ikkinchi o'rin bilan chiqdi va katta ehtimol bilan Braziliyaga to'qnash kelmaydi chorak finalda. O'sha kechagi studiyada ham bu haqida anchagina gaplashgan edi. Germaniya 4 ochko bilan qolib ketyapti. Ispaniya bilan 1 xil ochko to'pladi. Costa Rica 3 ochko bilan so'nggi o'rinni egalladi va bizda mana shu guruhdan so'ng Ispaniya hamda Marokash juftligi yuziga keldi. Aynan kecha aytganimda yo'q tushmaydi degan bir fikrlarni ham bildirgan edinglar. Lekin mana Marokashga qarshi Ispaniya o'ynaydi, Yaponiya esa Xorvatlarga qarshi. Yaponlarga faqatgina o'sha Yevropaning kuchli terma jamoalari tushyapti. Keling, biroz mana shu ikki juftlik imkoniyatlarini ham gaplashaylik. Ispaniya Marokashga qarshi imkoniyatlari qanday? Endi menimcha Ispaniya terma jamoasida baribir bu uchrashuvga yondashuv butunlay boshqacha bo'ladi. Kecha masalan Marata hujum markazida dastlabki daqiqalardan tushdi. Doimo Menerike unga masalan boshlang'ich tarkibdan joy bermadi. Birinchi o'yinda ham zaxiradan tushgandi. Asensio bilan Torresni zaxirada olib qolgani ham biroz keraksiz o'yin ekanligini, agarda kerak bo'lsa ularni keyinchalik zaxiradan qo'shish mumkinligini bilardi murabbiy. O'ylaymanki, Marokashga qarshi uchrashuvda baribir Ispaniya birinchi raqam bo'laveradi va bu jamoani imkoniyatlari ustunroq, lekin Marokashni hozir ko'rsatayotgan o'yini menimcha juda ham yaxshi. Jahon chempionatida
o'zi bittagina gol o'tkazdi Kanadaga qarshi kechagi o'yinda. Unda ham o'zlariga o'zlar urib qo'yishdi. O'sha hujumchi tayyor gol urib ketadigan vaziyatga chiqib turmagandi. Boshqa himoyachi qaytarib yuborish mumkin edi. Endi u yerda ham katta jamoalar bilan o'ynadi, Belgiya bilan o'ynadi, Xorvatiya bilan o'ynadi. Va ikkinchi jamoa bo'lib o'ynadi. Ha. Hozir ham ikkinchi jamoa bo'lib komfortda o'ynaydi. Haqiqatan ham o'sha ikkinchi raqamda o'ynaganda ham juda xavfliroq Marokash. Shuning uchun bu yerda Ispaniyaga juda qiyin bo'ladi deb o'ylayman har jihatdan. Keyin birinchi marotaba menimcha Ispaniya guruhda bunaqa raqib yo'q edi. Men ko'rmadim, hatto Gundoganlar bilan ham men bunday parallel keltira olmayman. Haqiqiy tayanch futbolchisi bor jamoa bilan o'ynaydi. Hali Marokashni biz o'sha qanotlarini, Hakimilarni, Ziyechlarni ko'rdim. Ha, Amrabat dahshat tozalab tashladi. Tozalab tashladi. O'yinlarda men o'ylamayman Ispaniya oson o'tib ketadi deb. Favorit deb ayta olmaymiz. Yo'q, favorit Ispaniya haqiqatda. Lekin 55 ga 45 sanamagan bo'lardim. Kam sanamagan bo'lardim Marokashda. Birinchi bo'limda ikkita urib olsindi. Ha, imkoniyatlardan foydalanish masalasi yo'q. Tursa yetarli bo'lmaydi. Yetarli bo'lmaydi. Yo'q, ikkita o'tkazmasa kerak Marokash. Lekin Marokashning mudofasini biz anchagina hozir kuchli ekanligini ko'rdik. Endi to'g'ri, top jamoalarga qarshi bu qanchalik dosh bera oladi, qolaversa Ispaniyaga qarshi. Xorvatiya bilan Belgiya o'zi birorlik qarib, xorg'in holda kelganligi ma'lum bo'ldi. Kecha Xorvatiya ham Belgiya bilan o'yinda men Belgiyadan zaifroq ko'rinadi. Lekin shu tomoni ham bor. Guruhda o'sha raqiblarga ham qaraydi. Ular bo'sh bo'lsa endi ko'rinadi chorak final, nimchorakdan boshlab. Lekin juda iliq taassurot qoldirdim. Masalan, hamma tushunib turibdi Ispaniyani favoritligini. Ispaniya hali oxirgi o'yinda Yaponiya bilan baribir qaysidir daqiqalarga yetganda o'sha o'ziga kerakli natija uchun o'ynagandi. Lekin shunda ham Marokashni ikkita o'yinini sharhladim. O'sha adashmasam Belgiyaga qarshi uchrashuvda ham, Xorvatiyaga qarshi uchrashuvda ham ko'proq imkoniyatlarga ega bo'ldi Marokash. Haligi vaziyatlarga imkon ega bo'ldi. Bundan tashqari unda bu yerda haligi bitta tomonga tortilib qolmagan. Hamma chizig'ida va hamma qanot maydonning istalgan nuqtasida yaxshi futbolchilari bor va zaxirasi ham chakka emas. To'liq markazni yaxshi ushlaydi bu jamoa o'tkazmaydi. Masalan, Senegalda farq bor. Senegal Afrikaning boshqa jamoalari bilan solishtiradigan bo'lsak, farq yer bilan osmonchalik masalan. Ko'k samuraylarning imkoniyati qanday? Yana bir Yevropa jamoasi duch kelyapti Xorvatiyaga qarshi. Xorvatiya qiyin bo'ladi. Xorvatiya qiyin bo'ladi. Yaponiya kuchliroq bo'lsa yaxshi. Yaponiya endi teng ham o'yna oladi. Bari Ispaniya bilan Germaniyadan kuchsizroq Xorvatiya. Umuman klass. Ruhiy ustunlik ham bo'ladi. Ruhiy ustunlik ham bor. Keyin Xorvatiya aytayapman, xorg'in va muammolari juda ko'p edi. Kecha pressingda umuman noto'g'ri o'ynadi. Noto'g'ri chiqib kelyapti. Anig'i Kevin De Bruyne o'zi haddan tashqari aqlli futbolchi. Haligi nemislarni o'rgatadigan maktabida professor bo'lsa ham bo'ladi. Lekin juda bemalol to'p istalgan joyda to'pni bemalol qabul qilaverdi-da, bu yomon-da. Jang maydonchasi ichida ham hatto. Ha, o'zi shunaqa o'tkazib boryapti. Xorvatiyani ustunligi nimada? Raqib pressing qilayotgan paytda zo'r chiqib ketadi. Modrichlar, Kovachichlar yoki Brozovich o'shalar orqali chiqib ketadi. Lekin bu fishka qachon ishlaydi? Qachonki to'p raqibda bo'lsa. Xorvatiya hozir ko'p ehtimol to'p nazoratida hech bo'lmasa 50-50 o'ynaydi. Yaponiyaga berib qo'ymasa kerak. Yaponiya ikkinchi jamoa bo'lib o'ynagani qulayroq ekan. Kostarika bilan ko'rsatdi-yu, birinchi jamoa bo'lib o'ynasa. Lekin Kanada bilan guruhda o'ynadi-da shunaqa hali Xorvatiya. Endi u yerda Kanada hujumga juda berilib ketdi-da. Himoyasi. Lekin ko'p gollar bo'lmasa kerak nazarimda. Bir ehtiyotkor futbol, baribir ham xorvatlar endi yaponlarni nimalar qilib tashlagandan so'ng bir cho'chib o'ynasa kerak. Kanadani yaponlardan menimcha farqi bo'ladi, chunki Kanada ko'proq hech narsani o'ylamasdan tez gol o'tkazib yubordi-yu, tezroq ortga qaytib olamiz deb oldinga yugurishni boshlashdi. Bunaqa holat avvalgi safar ham bir eslab o'tgandim, O'zbekiston Avstraliyada ham bo'lgan. 11-chi o'sha yarim finalda o'yin borasida yomon emasdik va yaxshi eslayman, musobaqa tugab matbuot anjuman bo'lganda Toshkentda shunaqa aytib futbolchilar aytib o'tishgandi. Biz murabbiyni aytganini qilmadik. Biz ko'r-ko'ron oldinga yugurishni boshladik. Natijada Avstraliya bizga qarshi hujumda gol urib tashladi, jazoladi degan bir holat bor edi va kadrda ham bor edi o'shanda Abramov boshqarganda ham oldinga yugurayotgan paytda ortga qaytinglar degan gap bo'lganda, lekin Yaponiya bunaqa o'ynamaydi. Yaponiya aql bilan yondashib o'ynaydi, ko'r-ko'ron oldinga yugurib ketmaydi. Yaponiyaning shunaqa tomoni bor. Azizlar, roparosa bir soatdan so'ng bizda navbatdagi guruhda uchrashuvlar boshlanadi. Ya'ni H guruhida mana hozir ko'rib turganingizdek, Urugvay terma jamoasi yechinish xonasiga kirib kelganligi Luis Suaresni ko'rsatishdi. Bugun 3-chi tur doirasida ularning raqibi Gana bo'ladi. Shuningdek, Janubiy Koreya hamda Portugaliya uchrashuvi ham bizni kutyapti parallel tarzda. Aynan mana shu o'yinga to'xtalishdan avval keling, Gana Urugvay, ya'ni bu yerda anchagina qiziqarli qarama-qarshilik bo'laversa. Asosiy tarkibda
Asosiy tarkibda bo'lsa undan ham yaxshi, chunki Ghana'ning o'ziga yarasha hisob-kitoblari bor. Yodingizda bo'lsa, Afrikadagi mundialda aynan 2010-yilda mana shu jamoalar chorak finalda to'qnash kelgan. U yerdagi voqealar qanday bo'lganligini hali ham unutganimiz yo'q. Menimchalik o'sha jahon chempionatining eng qiziqarli o'yinlaridan biri bo'lgan, dramatizmga boy, Luis Suaresning qo'li bilan o'ynagani, keyinchalik darvozabon penaltini qaytarib, o'sha Ghana'ni musobaqadan chiqarib yuborgani. Xullas mana shu o'yin atrofida ham juda ham ko'p yangiliklar bo'ldi. Mana shu terma jamoalar bugun o'sha 12 yil muqaddam o'tkazilgan uchrashuvning o'sha takrorini ko'rishimiz mumkin yoki undan da shiddatliroq bo'ladimi? U play-off edi. Ya'ni play-off bu marafonga bitta bir nuqtadan yugurishdi. Hozir Ghana terma jamoasida 3 ochko, Urugvayda 1 ochko. Butunlay boshqa rejimda o'ynashlarga to'g'ri keladi. Urugvay hujumkor futbol ko'rsatish kerak, Ghana ikkinchi jamoa bo'lib o'ynay oladi va qarshi hujumlardan bilmadim endi. Portugaliya bilan kerak paytda qo'sha oldi chap qanotini. Rasa ta'kidladinglar-ku, chap qanotdan ko'proq gollar urdi deb. Deyarli 5 ta golni chap qanotdan urgan ekan. Urugvay terma jamoasi o'yin qanotiga ko'proq qaraydi. Urugvay garchi bu turnirda kam gol urgan bo'lsa ham, gol urmadimmi? İkide o'tkazib yuborgan bo'lsa ham, nimagadir bari hujum chizig'ida o'ynayotgan futbolchilar o'ta salohiyatliligidan kelib chiqib foydalansa kerak. Chunki Ghana'ning himoyasidagi xatolar bundan oldingi turda Janubiy Koreya bilan bo'lgan o'yinda ko'rindi-da, yaqqol ko'rindi. Bulardan menimcha endi Suares yoki Nunes aynisa hozir sport formasida foydalanishi mumkin. Shuning uchun shaxsiy fikrim hozir g'alaba uchun o'ynaydigan Urugvayda imkoniyat ko'proq. Narsaga e'tibor qaratmoqchiman. Ha, to'g'ri aytib o'tyapsiz. Himoyasi Ghana'ni biroz bo'shroq, ko'p gol urgan bo'lishi mumkin, lekin o'tkazib ham yuboryapti Ghana terma jamoasi. Lekin jahon chempionatida ochiq futbol namoyish etadigan jamoalardan biri. Portugaliyaga qarshi ham va bu terma jamoada ikkinchi taymda o'yinni kuchaytirib yuborish salohiyati bor, ko'rindi. Ikkita turda ham 3-2-3-2 bermadi, ochmadi. Ha. Portugaliya mavsumni davom ettirgan holda o'sha 2010-yilgi kadrlarimiz ham bor. Ya'ni eslaylik, o'sha chorak finalda qanday voqealar ro'y berganligini va u yerda umuman juda ham bir katta drama bo'lgan. Ghana umuman o'z tarixida, jahon chempionatlari tarixida yarim finalga chiqish imkoniyatini yaqin juda ham, chunki Afrikada birinchi bo'lardi va bu holatga Urugvay to'sqinlik qilgan. Voqealar qanday rivojlangan hozir birgalikda tomosha qilamiz, eslaymiz. Xayrli aka, umuman mana shu o'yinni ham juda ham yaxshi eslasangiz kerak. Mana shu 10-chi yilgi musobaqadan eslayim kelmaydi. Mayli. Zo'r o'yin bo'lgan. Menga payt Farlan edi. Mana shu hali oxirgi magikanlardan-da hujumchi bo'ladi-ku. Batistutalar shunaqa bo'lganki, u hujumchilik nima? Uzoqdan ham darvozani o'ylash degan narsa-da. Hozirgi hujumchilar darvozani oldiga borganda ham to'psiz o'ynab, boshqacharoq his tuyg'uli bo'lib qolganda futbol o'zgarib ketib qoldi. Mana shu o'yinda Suares dunyoga go'yoki Farlandan keyin hali Urugvaydan navbatdagi bir gigant chiqib kelayotganligini ko'rsatgan. Bir do'stimiz nuqul aytadi. O'sha namoyishga bog'liq bo'lganligi uchun, sohasi rejissyor bo'lganligi uchun o'sha Suaresning qotib qolgan vaziyati bor-ku, kutib turadi-ku, u kadrni Gollivud ham bera olmaydi deydi. Jahon chempionatining eng muhim pallasi. Zo'r ushlashgan, deydi. Shuni qarab turgan joyida bu o'ta tabiiydi, futbol shuning uchun ham zo'r deganda. Mana futbol aynan Suaresni o'sha joyda qotib turib Suares bilan ham ovora bo'lishmagandi, hamma penaltiga qaragan Suaresga imkoniyat berishgan. O'zi chiqib ketadi-yu odatda futbolchi. U ko'rib chiqib ketgan va mana shu narsa Urugvay terma jamoasini menimcha o'sha o'yin taqdirini hal bo'lishiga asosiy omil bo'lib bergandi. Ya'ni keyingi motivatsiya bo'ladi-yu. Shunga o'xshagan uchrashuv bor, hali Turkiya terma jamoasi Xorvatiya bilan 120 daqiqada gol urgan. Keyin penaltilar seriyasida Modrich ham Rakitic ham hammasi qichuvda furgan, ruhiy tomondan ob bo'lgandi. Mana shu narsa hal qilgan deb o'ylayman penaltilar seriyasini. Ghana o'ziga kela olmasdi keyin. Juda yaqin kelgandi maqsading. Faqat Ghana uchun emas, Afrika jamoalari uchun bu zo'r o'yin ham namoyish qilgandi bu turnir davomida. Bu play-offlarda bundan battarlari ham bo'lishi mumkin, lekin hozircha haligi qiyosi bo'lmagan uchrashuvlardan bittasida o'sha holat. Bir-biridan chiroyli gollar urilgan. Gabida Batistuta. Ya'ni o'sha 120-daqiqada bo'lganda ekstra taymlar oxirida Suares voqeasi. Keyin o'sha tarkibdan
Hozir o'zi Urugvayning muammosi nimada? Urugvayda hozir ham 27 talik ro'yxatga 3 ta futbolchisi bor ekanda. 2010-yilgi jahon chempionatida. Endi u yerda Cavani, Suarez asosiylar bo'lgan, yosh futbolchi himoyada o'sha Gadin bo'lgan, keyin Muslera darvozabon bo'lgan. 4 ta ekan. Keyin yana bir narsa hozir o'ynamayapti. Asosan o'zi hali tushmadi ham. Lekin baribir olib keldi-da jahon chempionatiga. Tabarisan ancha yosh ekan o'sha paytlar. Ganada hech kim yo'q o'sha tarkibda. Gana endi hozir boshqa avlod butunlay. Yo'q, ayular bo'lgan adashmasam. Yo'q. Yo'q, bor edi. Bormi? Endi ular ham. Adashmasam, akasi. Mana shu uchrashuvni men sharhlaganman. Qancha ayiqni bolasi bu. Adashmasam. Bitta ayu zaxirada lekin o'ynamagan ekan bu o'yinni. Lekin o'sha paytdagi ayu hali 20 yosh bola bo'lganda, hali yana bir holat, 1 yil oldin Misrdagi jahon chempionatiga eng yaxshi futbolchilardan biri bo'lgan va tabiiyki terma jamoaga ham ko'chib o'tgan. Nazarimda ikkala jamoa hozirgi jamoadan kuchliroq edi. Mana o'sha vaziyat, mana e'tibor qarating. O'z birinchi qaytargan ekan. Tarixiy voqea bo'lgan. Qanchalik mana shu vaziyatda Suaresni oqlashimiz mumkin? Umuman to'g'ri ish qilganmi? 12 yildan keyin ham muhokama qilinadi. Hayron bo'lib qo'yadi. Uruguay uchun to'g'ri, qahramonga aylangan, lekin Gana uchun ay ko'rasiz, Suaresdan boshqasi ham qo'l cho'zgan bu. Bir millat uchun futbolda bir yurt uchun qahramon bo'lsa, nariga yurt uchun qahramon bo'la olmaydi. Iloji futbolda jasorat ko'rsatgan bo'lsa, antitez qilgan bo'lsa, yaqinda o'qlay olamiz mana shunday. Valverde ham Atletico bilan Real kubokda o'ynaganda oxirida 1-1 paytda chopdi, Marata qochib ketayotgan paytda 1 yilmi 2 yil bo'ldi. Yiqitgandan keyin qizil kartochka olib chiqib ketdi, penalti esa Real yutdi. O'shanda Simeone aytib o'tdi-da, to'ppa to'g'ri qildi. Raqib bo'lsa ham to'ppa mana shuna qilardim dedi. Futbolchilarimga ham buyuradi. Endi bu hali mart qilib aytilgan gapda, agar ganalik murabbiy mart bo'lsa, ganalik muxlislar naq bo'lsa, o'sha kuni baribir Suarez o'zini xalq uchun to'g'ri qildi degan. Va ishongani hamda Suarez shunaqa vaziyat taqdim etib ketganki, men qo'limdan kelganini qildim. O'zi qo'ldan kelgan ham qaror chiqarishdi. O'zi qo'ldan kelganlarda, haqiqatan qo'li bilan qildi. Endi masalan Suarez chiziqni ustida turgandi-da. Agar tegmaganda boshi bilan tega olmasdi, qo'li bilan tegmaganda bu gol edi. Va bo'ldi, yo'llanma bilan Maradonaning qo'li bilan o'tkazib yuborishi qanaqa qabul qilinadi? Hisobchi. O'tkazib yuborish nima kerak? Bu paytda. Bu risk yaxshiroq. Qizil kartochka uni maydonda bor yo'lgan shu 110-chi daqiqalarda, ya'ni o'yin tugashiga 5-10 daqiqa qolganda sodir bo'lganda balki Suarez qo'li bilan o'ynamagan bo'lar. Bu chegarada turganida o'ynaverar, nima farqi bor? Yo'q, undan keyin foydasi tegishi mumkin, ya'ni qaytish bo'lmasa vaqtlar bo'lar. Shunchaki Suarez xohlamadi. Yurtda aynan mana shu mag'lubiyatga uchrashin. Kadrda ham ko'rdik-ku, u yerda Suarezni oldi turgan futbolchi ham qo'lini cho'zgan. Ikki futbolchi ham qaytarmoqchi bo'lgan. Mana shuncha o'tdi, daqiqa ham rol o'ynamagan bo'lsa kerak, bir o'zimiz ham qopto tepganimiz bir narsa bo'ladi. Bexosdan bir instinkt bilan ketib qoladi-yu qo'l. O'shnaqa bo'lib qoldi menimcha. Ko'chani futboldan. Suarez shunaqa o'rganib qolgan bu instinktligi darvoza ishlagan ham. Yo, darvozabonga aldab turib qaysidir o'yinda Ispaniya chempionatida bir tepganda darvozabon qo'li bilan qaytarganda hakamga qo'l degan bordi. U himoyachi pozitsiyasida turgan joyda o'sha videosi bor. Darvozabon qo'li bilan o'ynadi. Keyin o'zi xijolat bo'lib o'ynab ketgan. Suarez ishlarini o'zi to'g'risi oqlash kerak, ishlari ko'pdi, hali advokat kerak bo'lgan. Hali quloqni tishlaganini ham o'zi muhokama bo'lgan. Farqi bor-da, Suarez bilan Cavani Orif yaxshi bir ma'lumot bergandi. Mana shu Urugvayning birinchi o'yini sharhlashimdan oldin Cavani Suarez masalasida rostdan ham qaylagan aytgandek, oqlaydigan tomoni ko'p ekan. Chunki murakkabroq oiladan chiqib kelgan, Cavanining otasi har doim misol uchun futbolga borsa tepasida turgan, dalda bo'lgan, Suaresda tamomila boshqacha holat. Yana bir narsa, nima uchun Suarez ustunroq Cavanidan deganda, Suarez umri davomida kurashib kelgan ekan. Har bir nuqtasi uchun, hayot uchun, bir tishlam non uchun boshqa jihat tishlami har doim kurashib kelgan ekan Cavanidan ko'ri. Shuning uchun ham unda intiluvchalik yuqoriroq darajada. Keyin o'zini tiymasligi ham shundan ekan, dedim. Hali turli xil hammadan ham kutavermaymiz. Masalan, u Liverpulda ham allambalo harakatlarni amalga oshirganda, butun faoliyati o'sha qisqa bo'lsa ham Liverpulni Champions Ligagacha, Kloppgacha bo'lgan eng yaxshi Liverpulda o'ynaganda u. Xarakteri ham og'irroq, murakkabroq, talanti ham yaxshiroq. Mana 12 yildan so'ng mana shu terma jamoalar yana bir-biriga to'qnash kelyapti. Nimalar kutsak bo'ladi? Ya'ni Suaresga nisbatan qandaydir bir agressiv harakatlarni ganalik futbolchilardan ko'rishimiz hozir Suares yo'q, endi bo'lishi mumkin, lekin hozirgi Suares ochig'i endi to'g'ri, u ham xuddi o'sha Cavanini ham vazifasi. Muslera
namuslarini ko'rsatishadi. Qoyib bugun. Lekin Suarez bu uchrashuvda maydondagi eng xavfli futbolchi emas Urugvayda. Bu yerda hozir o'yini chiqishiga bog'liq Valverden. Valverden o'yini chiqishiga ko'p narsa bog'liq. Nunesni ham. Yangi nomlar hal qiladi-da masalan. Suarez bu yerda Farlanni rolida, lekin Farlan ham o'sha paytda gol urib bergandi. Hatto u davri ham o'tib ketganda bo'lmayman. Bitta narsa Urugvay haqida, bitta fikr. Urugvay masalan bu guruhda ikkinchi jamoa edi. Koreyadan yuqoriroq edi, Ganadan aniq yuqori ko'rganmiz. Masalan, Portugaliya bilan olib qaraydigan bo'lsak, yoki yonma-yon yoki biroz pastroq qo'ygan bo'lishimiz mumkin. Lekin hali ikkita uchrashuvda men bunaqa taassurotni ko'rganim yo'q. Ya'ni bu avlodi va o'sha Realda zo'r sport formasida bo'lgan Valverdegina ajralib turyapti. Yoki men qaysidir nuqtani o'tkazib yubordim yoki sizlarda qanday fikr bor bu borada bilmayman, ammo Uruguay terma jamoasi ana shu ikkita uchrashuvda menga bugun Ganani bosib o'tib ketadi degan taassurotni bermaydi. Bugun qiynaladi Urugvay. Bentankur yaxshi o'ynayapti. Qiynalganda ham juda qiynalsa kerak. Mana shu fikrga qo'shilaman. Urugvayni o'sha birinchi turida mutlaqo endi hujum nuqtai nazaridan olib qarasak, Koreyaning Xvani videosi qayerda, Chos qayerda-yu, bu yerda Cavani bilan misol uchun Nuneslar qayerda va mana shu futbolchilar bilan butun 90 daqiqa davomida aniq zarba bera olmaslik rostdan bu jamoaga yarashadigan bunaqa status, bunaqa mavqedagi jamoaga yarashadigan holat emas. Ikkinchi turda umuman golsiz qolib ketdi va Gana qaytaga qiziqroq. Gana misol uchun aqliy tomondan olib qaraydigan bo'lsangiz 90 daqiqa bir aqlli futbol ko'rmaysiz, ammo ichki bir xohishi bor, boshqasi bor. Xuddi shu narsani Portugaliya bilan o'yinda ham ko'rsatdi, xuddi shu narsani Koreya bilan o'yinda. Yana adashmasam, bitta holat borki, Ganada o'rtada uzilish bo'ldi-da baribir. 2006-2010 da Gana ketma-ket jahon chempionati chiqdi. O'sha ko'proq nazarimda Urugvayning 10-yilgi namunasi ham, Gananing 10-yilgi namunasi ham hozirgi jamoalardan ancha kuchliroq. Lekin Gana futbolida ham dastur bor-da, dastur ishlayapti. Ya'ni o'sha yoshlar o'rtasidagi jahon chempionatlarida ular g'alaba qozonishdi. Aytmoqchiman, Sanjar, mana shundan aytmoqchiman, ya'ni 10-yilgi tarkibda Muntarini ko'rdik, Boateng bor edi u yerda, Asamoa Gyan o'sha penaltini ura olmagan. Ular katta futbolchilar edi, rostdan katta futbolchilar edi. Hozir mana bu tarkibni kimdir tanirmidingiz? Menimcha yo'q. Shaxsan men Gana terma jamoasi bir tanlanadigan Quddus. Quddus mana Ajax'da o'ynayotgan. Ammo unaqa Ayuyan yo'qolib qolgan futbolchilar bor-da. Nomi allambalo bo'lgan. Endi orada uzilish bo'lgandan keyin mana shu o'sha davrdan keyin biz yana qaytyapmiz degan qanaqadir ichki xohish ham bordik. Urugvayda esa suvni boryapti. Nazarimda hozir Urugvay Ganada qaysi jihatlardan Gana yaxshiroq? Bir yo'la kega bizga Ganani ham partiyalar tarkibini namoyish etdi. Ayular, Ayuning qanoti, partiyalar bor. Ancha qiynaydi. Bayram bo'ladi. Kechigi ukasidan ko'ra yaxshiroq harakat qilsa kerak aka-ukalar. Yomon emas tarkib. Niko o'yinimiz. Anchagina jangga ukasidan ko'ra bu tajribaliroq, lekin bunda ham Inyaki o'yinimiz. Ha, aka-ukalar. Ha, darvoqa juda yomon o'ynadi kecha. Hozir mana qarang, ikkala Ayu turibdi-yu tarkibda. Birinchi o'yinda Andre Ayu bor edi, Jordan Ayu asos tarkibda yo'q edi, lekin ikkalasini qo'ysa ular ko'p narsa qila olishdi. Koreyaga qarshi o'yinda aynan mana shu ikkitasi ko'p narsani hal qilib tashladi. Keyin bitta element ham bor. Balkim Urugvay terma jamoasi bosh murabbiy yoshku endi kelgan. Buni hisobga oladi. Janubiy Koreya bilan Ganani o'yinida jahon chempionatlari tarixidagi rekord cross amalga oshirildi ichkariga. Va bu Gana bo'ydor futbolchilar bilan bo'lgan o'yinda murabbiy tomonidan qilingan ishdi. Bu futbolchilar o'zidan o'zi 45 ta to'p uzatmaydi-ku ichkariga va bo'lib ham 15 tasi koreyalik futbolchilarning boshiga yetib borgan. Ya'ni adresga yetib borgan 16 tasi. Bu ham rekord ekan. Ya'ni buncha zarbadan, buncha uzatmadan bunchasini qabul qilib olish rekord ekan. Bu nimadan dalolat? Gana futbolchilari bo'ydor bo'lsa ham himoyada juda noto'g'ri o'ynashadi. Ya'ni bu o'rganilgan, bu element hozir shuning uchun ham havodan ko'p uzatmalar bo'lardi. Endi so'ng bor yoki boshqalar bor. Bugun ham Nunes bor. Agar 2-chi bo'limda Cavani tushadigan bo'lsa, mana shu elementlardan foydalanish mumkin ko'proq. Biz bularga ustunlik beramiz. Keling, hozir mana shu Cavani tushsin. O'yinga xotima yasaymizda. Yana bitta o'yinni unutmaylik. Ushbu guruhda Portugaliya ham bor. Portugaliya Janubiy Koreyaga qarshi o'ynaydi. Parallel tarzda o'yin bo'lib o'tadi. Portugaliya 6 ochko bilan 1-chi o'rinda, Janubiy Koreyaliklar 3-chi o'rinda, 1 ochko. Va bitta savolni o'rtaga tashlayman. Janubiy Koreya terma jamoasini portugaliyalik murabbiy boshqaryapti. Bu qanchalik bugungi uchrashuvda koreyaliklarga foyda beradi? Portugaliyani boshqargan murabbiy.
Ha, Portugaliya bilan ham ishlagan Yevroda o'sha hal qiluvchi bosqichlargacha olib chiqqan. Endi murabbiy faktori ham, endi bari Portugaliya futbolini biladi, qo'l kelishi mumkin va shuni aytib o'tmoqchiman. Guruhdagi o'yinlardan kelib chiqib, menimcha Portugaliya terma jamoasi qiynaladi. Mana tarkib. Janubiy Koreya juda ham bir yaxshi o'ynayapti. Demak, bu yerda asosiy tarkibni ko'rmayapmiz endi. Ronaldo'dan boshqa. Tabiiyki, Ronaldo o'z rekordlarini yangilash uchun harakatini qiladi, lekin boshqa pozitsiyalarda Andrey Silva, Orif, Dalot chapda, Cancelo o'yinda. Menga bu tarkibda hozir ya'ni Fernandes Silva'larga dam berdi. Mana yetakchilar Felix, ya'ni sariq kartochka olish ehtimoli. O'zi mana guruhdagi holat shunaqaki, Portugaliya terma jamoasi play-off yo'llanmasini qo'lga kiritib bo'lgan jamoa sifatida hali biroz xotirjamroq, ammo Janubiy Koreyaga albatta g'alaba kerak. Durang qoniqtirmaydi, bu aniq. Gana terma jamoasini esa ayni vaqtda durang qoniqtirishi mumkin. Ya'ni Uruguay bilan qarshi uchrashuvda faqat bunda Janubiy Koreya terma jamoasi yirik hisobda g'alaba qozonmasligi kerak. Bu 3-0 gacha borishi mumkin. Agar 2-0 ikkita to'p farq bilan g'alaba qozonsa ham, Janubiy Koreya jamoasi u yerda yana qo'shimcha ko'rsatkichlar ishlab ketadi. Chunki o'zaro o'yin bor. Bitta holat ham bordi. Hozir Koreyaga Bruno hisobi ham yetarli bo'lishi mumkin. Narigi uchrashuvda agar Uruguay g'alaba qozonishni boshlasa, lekin Koreya o'ziga ham bog'liq emas ekan-da. Narigi to'liq bog'liq ham bosh. Koreya baribir kechiga o'xshab kimdir o'yin qilib ketadi endi. Koreya baribir qaraydi u yoqqa. Endi bitta holat bor. Portugaliya xohlasa xohlamasa birga chiqib bo'l. Gana o'tib ketishi ham mumkin-a bu yerda. O'zi endi Gana o'tib ketdi, to'liq uchgan. Ha, Gana yirik hisobda uchish kerak. Men ishonchim komil Portugaliya bugun gol uradi. Ha, to'g'ri. Misolchi Portugaliya yutqizsa baribir minusga ketadi-ku. Ha, bitta gol farqi yo'q. 3 ta gol bo'lmaydi, 2 ta gol. Bunda Gana 2-0 yutsa ham o'tib ketib qolar ekan. Ammo qiyin. Bu safar ham Osiyo jamoasidan qandaydir sensatsion natija kutsak bo'ladi. Ronaldo tushdi. Ronaldo bor-ku. U hozir Ronaldoning ortidagilarga e'tibor qarating mana hozir. Men kecha kim aytgandi, Mbappe'ni ko'ndirgani katta voqea deb aytdim. Kylian Mbappe 60-chi daqiqadan keyin tushdi-ku, kerak so'ynadi. Xuddi Fransiya deb shunaqa edi, oltinchi qo'ydi, bundan shunaqa. Lekin Ronaldo borda asos tarkibda. U boshqa narsa o'ylayapti. Hozir men 5 degan son bor-ku, o'shanga o'zgartirish kiritish uchun tushdi. Fernandes yo'q, ha? Asos tarkibda. Yo'q. Shu Silva Fernandes bu tarkib Ronaldoga qulayroq bo'lishi mumkin. Haligi uni eshitadiganlar, sheriklari uni uchun ishlaydi. Uni ko'proq hurmat qiladiganlar, endi hamma hurmat qiladi-yu, lekin uni unga ko'proq bo'ysunadiganlar futbolchilar. Men himoyada men futbolchini ko'rmoqchiman, o'sha Silva, Antonio Silva degan futbolchini tashlab PP bilan. Bittasi juda yosh, endi PP 39 yoshda, bunisi 21 yoshda adashmasam. Ha, juda ham sifatli futbolchi o'rtadan bo'lsa, ikkita normal. Ha, ikkita yaxshi, normal tajribadagi futbolchi kelib chiqadi. Endi Portugaliya masalani muddatdan avval hal qilgan uchun ham murabbiylarda odatda mana shunday bir tendensiya kuzatiladi. Uchinchi turga bir aralashtirib tashlab. Bu aynan Koreyaga imkon, lekin bu aynan Koreyaga imkon. Ya'ni Portugaliya shu keyingi bosqichni ham o'ylayapti. Ya'ni o'sha asosiy o'yinchilarda jarohat olish ehtimoli bor. Bu yerda ham haligi setkaning o'rni borda, ya'ni qaysi yo'llakka o'tib olishning Portugaliya uchun ahamiyati bormi? Lekin Portugaliya har qanaqasiga ikkinchi o'ringa tushib ketmasligi mumkin-da bu yerda. Juda oldingidek, kechagidek emas. Qiyinroq masala. O'zi ikkinchi o'ringa tushib, Portugaliya ham birinchi o'rinni olgani yaxshiroqdi. Savat e'tibori bilan yo'lak edi. Lekin parallel o'yinni ham baribir bilgan holda, ya'ni qandaydir Portugaliya zarariga o'ynaydigan natija bo'lsa, ya'ni asosiy tarkib futbolchilarini birin ketin sant tushish. Lekin baribir Ispaniya bilan o'ynaydi. Endi ular Ispaniyani Braziliyadan yaxshiroq tanlasa kerak. Chorak finalda katta ehtimol. Ispaniya chiqib olsa, hali bu ham chiqib olsa, chorak finalga. Hali Serbiya bilan tushadigan bo'lsa, Serbiya Gana bilan Uruguay o'yini ham qolib qoladi. Yaqinda Serbiya Portugaliyadagi o'yin. Portugaliya ham tashlab chiqib ketgan. Saralashdi. Shvetsiya ham Xorvatiyaga, Portugaliyaga nuqul muammo bo'lib yuradi. Buni ham ko'rinsa kerak. Janubiy Koreyada ham baribir o'sha to'p nazoratiga e'tibor katta bo'ladi-ku. Portugaliya Gana bilan unaqa o'ynamadi. Endi Uruguay o'zi ikkinchi taymlarda charchab qoldi. Keyin negadir men Janubiy Koreya o'yinlarini sharhlab bormadim, o'sha tashqaridan kuzatdim. Dilishdagi men sizdan so'ramoqchi edim. Sonni lekin avvalgi ikkita uchrashuvda qandaydir zararsizlantira olishgandek tuyulmang. Ya'ni Son atrofida emas Koreya. Ko'rinishdan lekin Son hozir eng kuchga to'lgan davri. Koreyaning eng yaxshi bir tarkibdagi futbolchi, lekin menga o'sha keyinchalik zaxiradan maydonga tushgan Han Min-jo ana mana shu futbolchilar. Birinchidan murabbiy dastlabki uchrashuv bilan keyingi o'yin orasida qarorni o'zgartirdi hujumchi borasida. Ya'ni birinchi o'yinda Juan Vijo tushganda undan hech qanaqa zarba bo'lmadi, uning o'rniga Cho'ni maydonga tushirdi, Cho ikkita gol urib berdi.
Keyinchalik Ganeni hisobda oldinga chiqqanidan keyin yana yoniga Xuanni ham tashladi. Son masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, jamoa 100% Songa bog'liq emas. Bu to'g'ri fikr, lekin undan ajralib ham o'ynadi deb ayta olmayman, chunki Son biroz orqaroqdan o'yinni boshlayapti. Aynan hujum nuqtasida emas. U majbur u yaratuvchi bo'l. U maydon markaziga kelib, chunki boshqa o'yinchi yo'q. Misol uchun Yaponiyada adashmasam qidirib topsa bo'ladi, o'rtada bitta pas bilan nimandir hal qiladigan o'yinchi topsa bo'ladi. Koreyada yo'q ular. Ular asosan yuguradigan futbolchilar, to'pni olib qisqa masofaga tezkor kombinatsiya bilan harakat qilishadi. Son bunaqa holatda majbur maydon markaziga kelib, o'zi o'sha hujum boshlovchi futbol sifatida. Raqiblar ham uni bilishadi bu tomondan. Ya'ni Songa maydon markazi to'p kelyaptimi, birdaniga unga qarshi ikkita o'yinchi chiqib keladi-da, Sonni yo'lini yopishga harakat qilishyapti. Menga shunda tuyuldi. Ya'ni yopa olgan. Ko'pincha shunaqa bilan uddalashyapti. Ya'ni shuning uchun Son biroz panada qolayotgandek. Son orqali nimadir boshlashga harakat qilishmoqda. Biroq bu hujumning so'nggi nuqtasida emas. Ya'ni Son hujumni oxirida to'pni qabul qilib, zarba bilan yakunlaydigan rolda emas u hozir. So'nggida emas. Demak, bu guruhda asosan o'sha 2-o'rin uchun jiddiy bir jang bo'ladi. Uchala terma jamoada ham imkoniyatlar bor. Gana, Janubiy Koreya, Urugvay. Endi Portugallarning tarkibidan kelib chiqib, Santush o'ziga ishonch ancha yuqori, ya'ni 1-o'rin shubhasiz Portugaliya qo'lga kiritishga ishonyapti. Endi vaziyatdan kelib chiqib, baribir ham o'zgarishlar bo'lsa kerak. Kechqurunga studiyamiz ham bor. U yerda hamkasbim Otabek Jo'rayev rus tilidagi hamkasblar bilan birgalikda suhbat quradi. Shu munosabat bilan keling, o'sha tunda bo'lib o'tadigan o'yinlarni ham biroz gaplashaylik. Ya'ni shu G guruhi. G guruhidagi uchrashuvlar tunda bo'lib o'tadi. Braziliya Kamerunga qarshi va Serbiya hamda Shveysariya o'rtasidagi uchrashuvlar. Mana shu guruhda vaziyat 6 ochko bilan Braziliya 1-o'rinda. Muddatdan avval pentakampionlar masalani hal qilib bo'lishdi. Shveysariyalarda 3 ochko, Kamerun hamda Serbiyada o'xshash. Bir xil o'xshash. Hattoki nimalar qilsak bo'ladi? 6 ochko egasi bo'lib turgan favorit chiqib bo'lgan terma jamoaning raqibi 1 ochko. Bu yerda ham 1 ochko Koreya bilan. Shveysariya bilan keyin Serbiya o'rtasida endi ikkalasi ham ikki xil holatda o'ynaydi-da. Shveysariya himoyaviy o'ynaydi, Serbiya o'zi hujumkor futbolchilari boshqa. Serbiya terma jamoasini o'sha Kamerun bilan qilgan ishi haligacha qimmatga tushishi mumkin deb o'ylayapman o'ziga. Lekin ichki nizo ham bor ekan, ya'ni o'sha Vlahovich haqida ham har xil gaplar paydo bo'ldi. Ya'ni o'sha Belgiyada ham kecha gaplashdik-ku, ya'ni Kurtova hamda De Bruyne o'rtasidagi munosabat xuddi shunday vaziyat Vlahovichda ham bo'ldi. Shu tufayli ham bor yo'g'i Vlahovich 24 daqiqa jahon chempionatida o'ynadi, lekin o'zi mana shu vaziyatga izoh berdi. Hech qanday gap so'zlarga ishonmang, tashqaridan bizning kuchli terma jamoamizni buzib yuborishmoqchi va bu yangiliklarda hech qanday bir asos yo'q deb aytib o'tdi. Lekin bu farqli tomon, chunki Kevin De Bruyne hammaga ommaga chiqib aytyapti-da, mana shunaqa narsa bor ichkarida, bizda misol uchun avlod to'g'risida gapiryapti. Bu gap so'z chiqayotgan bo'lsa himoyalamoqda. Demak, bu yerda farq bor. Balkim rostdan ham nizo bordir, ammo uni tashqariga olib chiqmoqchilik o'zi qabul qila olmayotgan bo'lishi mumkin. Juventus a'zosi, Italiya seriyasining eng zo'r hujumchisi edi yaqinda. Mitrovic Fulham pastroq ko'rsa kerak deb o'ylaymanda, lekin Fulham pozitsion hujumga juda ham tushadigan futbolchi. Vlahovich qarshi hujumda o'ynaydi ko'proq boshqada. Shu boisdan ham uni undan foydalanmayapti. Murabbiyga nima farqi bor? Ikkita hujumchi bir-biriga o'xshash deyapmiz, lekin bir-biriga o'xshash emas. Funksiyalari, harakat qiladigan joylari boyiga, hali murabbiy aytgandek, ichkarida qiladigan ishlari raqib futbolchilarga har xil ta'sir o'tkazadi. Vlahovich, menimcha bu yerda o'zini masalasida e'tiroz bildirayotgan bo'lsa, nohaq. Chunki bugun ham hujum qilish kerak. Bugun ham himoyani buzib o'tish kerak bo'ladi. Shveysariya baribir qanchalik uddalay oladi? Chunki Shveysariyani ko'rdik, Braziliyaning eng kuchli tarkibiga qarshi anchagina turib berdi. Deyarli butun uchrashuv davomida. Lekin Braziliyaning bitta minus tomoni bor. Braziliya deyarli ikkinchi qavatdan o'ynamaydi. Hali ikkinchi qavatini tekshirib bermagan bo'lishi mumkin-da. Aslida yerdan o'ynab boshqa qil. Serbiyaning asosiy quroli endi havodan krosslar, bu yerda anaqa o'ynaydi, Kostich o'ynaydi.
qanotdagi futbolchilar boshqaradi-ku o'yinni. Keyin Serbiya va Shvetsariyaning Braziliyaga qarshi o'yinlar sal boshqacharoq. Neymar borligi, Neymar yo'qligi uchun. Ya'ni Shvetsariya Neymarsiz Braziliyaga qarshi o'ynadi. Bu farqli. Braziliyani bitta Arsenalni bitta bir hujumlardagi yo'nalishini kesdi. Neymar baribir kreativ, u birdaniga yo'q narsa, yo'q joydan vaziyat yaratib yuborishi mumkin. Shvetsariyaga qarshi o'yinda biz ko'rdik, Viniciusga tayanib qoldi, o'sha qanotga tayanib qoldi, ma'lum muddat gol urguncha. Ya'ni aytmoqchisizki, hozir Neymarning o'rinbosari yo'q Braziliya terma jamoasida. Braziliya haqida shunday, Neymarni o'rnini bosadigan futbolchi hozir Braziliyada yo'q. Ya'ni bu katta yo'qotish. Albatta yo'qotish. Agar playoffda qiyin bo'lsa, tarkibda nimalarni kutsak bo'ladi? Braziliyada ham xuddi shunda Portugaliyaga Portugaliya terma jamoasi singari ikkinchi tarkibni. Endi ikkinchi tarkib deyish ham noto'g'ri. Aralash tushursak. Aralash. Ko'rib olsa bo'ladi bu imkoniyat. Baribir oqshom eng muhim uchrashuv, eng qiziq uchrashuv. Qanaqa ssenariy bo'lishini taxmin qilib bo'lmaydi, chunki Serbiya bilan Shvetsariya oddiy uchrashuvlardan ham, hatto o'shani saralash uchrashuvlarining birinchi turlarida ham qandaydir nizolar fonida o'yin o'tkazishgan, hatto uchrashuvlar to'xtatib qo'yilgan. Bu ikki jamoalar o'rtasidagi o'yinlarda, ya'ni ma'lum bir sabablarga ko'ra, muxlislar juda o'zini agressiv tutadi va bu yerda Serbiya terma jamoasi hozir ko'proq oldinga o'tishga majbur sifatida kelyapti. Ya'ni xarlagan aytganda hujum qilishga majbur. Bor o'sha kuchini ko'rsatish kerak. O'zi aslida Serbiyani biz juda ko'pchilikdan o'zim ham shu fikrda edim. Jahon chempionatining haligi kashfiyotlardan biri bo'ladi deb. Qanchalik ko'p aytilgan sari uni kashfiyotlarga qolmasaganda, ya'ni bosim o'ziga o'zi bir ta'sir etib qo'yar ekan bilmayman. Hamma kutyapti shu tarkibdan juda kuchli tarkib. Hozir Milinkovic-Savic 3-chi tur boshlanganiga qaramasdan save namoyish etgan darvozabonlar orasi 3ligidan 4ligida boryapti-da. Ya'ni yaxshi darvozaboni bor, yaxshi futbolchilarni mana sanab o'tdik. Vlahovic, Mitrovic shu bittasi zaxirada qolib ketyapti. Yarim himoyada Tadich bor, yarim himoyada yana boshqa futbolchilar bor. Kostichlar bor. Kostichlar bir chiziqdan chiqqan saviyali futbolchi. Mini Belgiyada chiqib kelgan paytda o'shanaqa yulduzlari bo'lganda, yana anchadan beri o'zi kichik yosh toifasida ham o'ynadi. Bu tarkib boshqa musobaqalarda Yevropada o'sha chempion ham bo'lgan 4-5 yil oldin adashmasam, o'sha tarkibni saqlab, jahon chempioni bo'lgan adashmasam, anchadan beri bir pishgan tarkib. Jahon chempionatida bosim bor baribir bu yigitlarda. Ularda ham dastur, o'zi Serbiyada yaxshigina dastur bor. Menimcha bosimga tushib qoldi bu jamoa. Bugun har jihatdan ikki xil uslubdagi jamoa va Shvetsariya og'ir vazmini o'ynaydi, himoyada yaxshi o'ynaydi. Ularga foyda berish mumkin, chunki durang olib chiqadi. Bu yerda ikkinchi juftlikda Braziliya Kamerunni baribir yengsa kerak. Kamerundan nima kutsak bo'ladi? Kamerundan bilmadim, Braziliya oldida. Yo'q, 3-1 yutib turibdi. Men esimga tushib qolyapti-da shu Serbiya bor. 3-1 yutib turibsan. Bemalol hamma himoyaga o'tyapti. Be himoyadan haligi liniyani yuqoriga chiqarib turib, ikkita haligi qarshi hujumda ahmoqona gol o'tkazib yuborgandan ko'radi. Hozir shunaqa bir pozitsiyada kelardi. Shvetsariyani men hujum qilishini bir ko'rardik-da. Va Serbiya qarshi hujumlarda yana foydalanadi. Bo'ldi. O'ziga o'zi qildi. Hal qilganda-da o'shanda. Braziliya yutqizib qo'yish bu uyat emas. Bu Braziliya nafaqat bu guruhim, umuman qochib yuribdi jamoalar. Braziliya duch kelmaydi, boshqa yo'llarga qochib ketishyapti bor. Shu tomondan Serbiya yomon o'sha o'yinni tushlarida ham ko'rib chiqadi-da, agar urulmagan. 3-chi goldan keyin ham shu imkoniyatlardan Mitrovic ham foydalana olmadi, keyinchalik boshqa futbolchilar ham foydalana olmadi. Chindan u uchrashuvda hali Germaniya ham o'zi sababli, o'sha Yaponiyaga qarshi uchrashuvda foydalana olmagan vaziyatlar sababli qolib ketgandek, Serbiya ham shu taqdirni qarshi olishi mumkin. Shvetsariya tarkibi ham ancha kuchli, avvalgi dasturlarda ham anchagina muhokama qilganmiz. Kamerun ham chiqishi mumkin ekan. Ha, imkoniyat bor. Mana shunda bir ular yutsa deylik, Braziliya 4-chi tarkib bilan tushsa, 5-chi ba tarkib bilan. Bormi o'sha 5-chi tarkib? Endi topsa bo'ladi. Titen o'zi ham tushadi. Kamchilik bo'lish kerak. Serbiya bir ular yutadi. Shvetsariyani unda 4 ochko bo'ladi, -1 bilan Kamerunda 0 bo'ladi. Kamero, siz Murod akaniz. O'sha statistikasiga o'xshayapti sizga ham hisob kitob. Murod akaning hammasi. Eng qizig'i bu yerda Shvetsariya hozir yirik hisobda g'alaba qozonib birinchi o'rin bilan chiqib ketish ehtimoli ham bor ekanda. Men Portugaliyani o'ylayapman. Portugaliya yengilroq raqib tushishi uchun gapirdim hozir. Shu guruhdan-ku ikkinchi o'rin. Kamero eng yengil ekanda. Demak, hozir Braziliyaga ham, Portugaliyaga ham birinchi o'rin bilan chiqqan ma'qul, ya'ni bir-biriga to'qnash kelmaslik uchun. Ispaniyadan qochamanda Braziliya to'g'ri kelib qolishi mumkin ekan. Demak, mana bu guruhda hozir vaziyatni yana bir bora ko'rishimiz mumkin. Endi kechki dasturda bo'lib o'tadigan uchrashuvlar, keling, umuman boya Osiyo futboli haqida bir mavzu tashlagan edim-ku. Ya'ni 4 yildan so'ng AQSh, Kanada hamda Meksika jahon chempionatiga mezbonlik qiladi. Kvota ham oshdi. Ya'ni
8 termacı, 8 yarımta termacı. 8 plus. 8 plus berilyapti. Bu plusga talashgan ham bo'ladi, plusga talashib yuradi. Afrikan tarkibi o'zgarib ketishi mumkin bo'ladi. Misol uchun ta'sir qilmaydimi? Osiyo g'alati bo'ladi. 3tadan ku jamoalar. 3tadan birinchi o'yinda g'alaba qozonib, keyingi o'yin keraksiz bo'lib qolib, mana bu o'yinlar bor-ku, qo'shtinochilik o'yin guruh ham bo'lmaydi. O'sha o'zaro play-off tizimida boshida. Keyin guruhda 3tadan jamoalar. 48-likda. Keyin mana hozir Germaniyani qolib ketganini, Belgiyani qolib ketganini, mayli Daniyani ham qolib ketganini aytyapmiz-ku va hozir bularni ko'rib turib, o'zi yodlaydi bo'lsa, yaxshi jurnalist hamkasblarimiz ham bu jahon chempionatida kutilmagan voqealar kam bo'ladi yoki bo'lmaydi deb kutishgan. Hamma yaxshilar o'zini sport formasini yaxshi saqlab yetib kelyapti. Mavsumning o'rtasidagi jahon chempionati va guruh bosqichlari sensatsiyasiz o'tadi. Lekin guruh bosqichidan oxirgi kunda turibmiz, oxirgi o'yinlar arafasida allaqachon sensatsiyalar bor, katta sensatsiyalar bor. Shuning uchun men o'ylaymanki 48 dagi o'zgarishga tarixiy nuqtaga ham yetib kelgan ekan. Shunda men o'ylayman Germaniyalar hatto 3-chi o'rin bilan ham chiqib turib, masalan, shunday bo'lishi mumkin guruhda 3-chi o'rinni olish normal. Endi bu safar kumman qolib ketyapti. O'sha keyingi jahon chempionatlarida men Germaniyani shunchaki shartli misol qilyapman. Germaniya bo'lmasligi mumkin, Braziliya bo'lishi mumkin. Yana davom ettirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu xuddi boshqa yakka sport turlari bor, yakka kurash sport turlari. Ba'zilarida mag'lubiyatga uchrab turib ham, agar sening raqibing yuqoriroq nuqtaga borsa, bo'ladi shu narsa. Shu, ya'ni futbol, jahon futboli shu nuqtaga asli yetib kelgan ekan. Ya'ni ular shunchaki UEFA bilan raqobat qilib turib, atayin qanaqadir shirishmayapti meni nazarimda. Men avval fikrim boshqacha edi jahon chempionatigacha. Lekin mana bu jahon chempionatidagi kutilmagan natijalarni ko'rib, nega endi Germaniya qolib ketish kerak? Nega Belgiya qolib ketish kerak? Ular ham play-offda o'ynasa, demak imkoni bor ekan degan bir qandaydir fikr keldi menga. Dilshod, umuman jahon chempionati mana 4 yildan so'ng shu okean ortida bo'lib o'tadi. Terma jamoalarning soni oshyapti. Bu sifatga qanchalik ta'sir o'tkazadi? Nima deb o'ylaysiz? Bilmadim, hozir ya'ni kuchsizroq terma jamoalarni baribir ham ko'ramiz. Ular haddan tashqari bir boshqa terma jamoalar bilan saviyasi bilinib qolmasmikan? Hozir bir narsa deyish qiyin, chunki mana VAR ham boshida ishga tushishni boshlaganda o'zim eshitganman. O'zimizdagi mashhur hakamlar ham aytib o'tgan, nima kerak bor, o'yinni susaytiradi boshqa. Ammo tanganing boshqa tomoni o'sha 10-yilgi jahon chempionati ko'p esladik-ku, Meksika bilan Argentinaning o'yinida Rozetti yarim metrlik tevesini ofsaydda turganini ko'rmay qolishi yoki Lampardning zarbasi bilan Germaniya bilan Angliyani o'yinida gol 100% gol inobatga olish bu tomoni ham bordi. Hozir endi qarang, bir qarashda bunaqa ko'p sonli terma jamoalar ishtirok etadigan musobaqada juda maydalashib ketyaptim degan fikr ham bo'ladi. Ammo boshqa tomoni juda ko'p gapiramiz, hamma futbol o'ynashni o'rgandi. Hamma o'rgandida va biz yaxshi sifatli futbolni ko'proq ko'rishimiz ham mumkin. Ya'ni yaqqol bittasi favorit, yaqqol bittasi outsider bo'lmay qolyapti-da. Hozir mana guruhdan chiqishini kimni kutgandek ekan? Marokashni Belgiya turgan joyda, Xorvatiya Belgiya turgan joyda Marokash chiqishini yoki Yaponiya Germaniya bilan Ispaniyani orqa mayli. Marokash bilan Yaponiya qizig'i birinchi o'rin bilan chiqdi. Ya munosib chiqdi. Ha. Yo'q, qiziq. Mana shuni aytmoqchiman. Ya'ni o'rtadagi sifat ancha tenglashib qolyapti va ko'proq murabbiylarning fikrlashi, murabbiylarning taktik yurishi. Kim o'ylagandi musobaqa debyutida Argentina Saudiyaga, ya'ni guruhda eng zaifroq ko'ringan jamoaga yutqazib qo'ydi. Yo, endi Osiyoda futbol rivojlangan terma jamoalar mana shunday natija ko'rsatyapti. Lekin misol uchun o'sha kuchli 4lik yoki 5likni olib tashlaylik, pastroqdagi terma jamoalar imkoniyati qanaqa? Masalan, O'zbekiston. O'zbekistonga bu imkoniyat beradi. Siz aniq ishona olasizmi? Kuchli 8likka kira olishini. 8likka kirish kirmasligini vaqt ko'rsatadi, lekin O'zbekiston har doim 8likda bo'lgan, faqat oxirgi saralashda o'ta olmadi. Bu safar o'ta olmadi, lekin oldinlari 8likda, 10-likda bo'lgan sababi biz 5likda ham bo'lganmiz. Lekin ma'lumki, Kuvayt ham, Birlashgan Arab Amirliklari ham, Qatar ham juda ko'pchilik o'zini 5-chi deydi. 4ta aniq bo'lganligi uchun o'sha payt 4ta chiqardi, 4ta har doim bir xil edi. Shuning uchun 5ga hech kim da'vo qilmaganligi uchun 5-chi 6-chi o'rinda hech narsa hal qilmaganligi uchun shu atrofda yuradi. O'sha qatorda biz. Endi hozir mana 26-chi yil aniq 8ta plus chiqishini bilgandan keyin 8likka kirishga ma'lumki hozir 4ta ku aniq. Yana bir 10ta jamoa 5 Nepal, Kambojalar ham harakat qilishadi. Tailand.
Yani 10 ta terma jamoa kiramizdi bo'ylayapti. Xuddi O'zbekiston da'vo qilayotgan gapni bemalol. Lekin xayrli aka bitta narsa. Vietnam gapiradi hozir. Bitta narsa O'zbekiston baribir doimiy tarzda 10 talikda bo'lgan. Siz aytgan Kuvayt yoki Amirliklar O'zbekiston bir martagina Saudiyadan o'ta olmasdan so'ng raundga chiqmadi-ku. Oldingilari doim chiqqan. Lekin ular almashib chiqqanda Iroq ham doim 10 talikda bo'lmagan, Kuvayt ham, Amirliklar ham. Tushundim. Baribir O'zbekistonni 8 talikda ko'ramiz. Bu stabillikni aloqa yo'qdi o'sha kunga tayyorgarlik boshlandi. Chunki hozir masalan hamma maqsad o'zgarib qoldi. Hamma maqsad bilan yondashadi. Xuddi Xitoy esingizda bo'lsa 2002-yil Janubiy Koreya bilan Yaponiyada bo'lgan dastur ishlab chiqishgan. Kim Milutin uchun olib borishgan. Milutin chiqqan. Xitoy devordan tashlanmagan. Xitoy keyin chiqa olmadi-ku. Lekin nima uchun chiqdi? O'sha joy borligi uchun chiqdi. Agar joy borligini bilib qolsa, bilishadi ham, faqat biz bilmayapmiz. Hamma shunaqa harakat qiladi. Hozir qiziqarli mavzu ochildi. Keling, 4 yildan so'ng bo'lib o'tadigan jahon chempionati ishtirokchilari haqida ham suhbat qurdik, lekin vaqtimiz chegaralangan. Albatta, oldinda bizni yana studiyalar kutyapti. U yerda mavzularni albatta hali davom ettiramiz.